Bundan bir yarım asır muqaddam O'zbekistonda ilk jurnalistik faoliyat boshlangan edi. Ta'kidlash kerakki, g'oya, fikr bugunning, xususan 21 asrning asosiy quroliga aylanib ulgurdi. Ana shu maydonda esa jurnalistlar mahorati muhim o'rin tutadi. Olmaliq shahriga jurnalistik faoliyatning kirib kelishi 71 yillik tarixga ega. Unchalik ham katta bo'lmagan ko'rkam sanoat shahrimizdagi bugungi ommaviy axborot vositalari ning faoliyati e'tiborga loyiq. Xususan Olmaliqda 2 rus va 2 o'zbek tilida gazetalar, 2 tilda axborotlarni uzatuvchi televideniya, 5 rasmiy Telegram kanallari va saytlar eng so'nggi yangilik va xabarlar orqali tezkorlikni, zamon bilan hamnafaslikni ta'minlab kelmoqda. Ulardan 2 gazeta shahar hokimligi tasarrufida bo'lsa, Olmaliq kon-metallurgiya kombinati tarkibida 2 tilda faoliyat olib boruvchi gazetalar, sayt va televideniya mavjud. Har kuni bo'sh ni to'ldirish mahoratiga ega bo'lgan kasb egalari, jurnalistlar, ommaviy axborot vositalari xodimlari 27 iyun sanasida o'z kasb bayramini nishonlashadi. Joriy yilda ham kombinat va shahar hokimligi hamkorligida shahrimiz va respublikadagi axborotlarni tezkor va aniq ulashib kelayotgan 60 oshiq ommaviy axborot vositalari vakillari uchun bayram tadbiri tashkil etildi. To'kin dasturxon atrofida nafaqat shahrimiz jurnalistlari, balki ular bilan hamkorlikda viloyat va Respublika ommaviy axborot vositalarida o'z faoliyatini olib borayotgan soha vakillari ham jam bo'ldi. Tadbir avvalida Olmaliq kon-metallurgiya kombinati boshqaruvi raisi Abdulla Xursanov kombinat faoliyatini o'ziga xos talqin bilan yoritishda faollik ko'rsatayotgan barcha soha xodimlariga minnatdorlik bildirdi. Ularning faoliyatiga bo'lgan ehtiyoj juda yuqori ekanligi ham ta'kidlab o'tildi. Shuningdek, sana munosabati bilan bir guruh ommaviy axborot vositalari vakillari Olmaliq kon-metallurgiya kombinati va shahar hokimligi tomonidan qimmatbaho sovg'alar bilan rag'batlantirildi. Faxriy yordamlar bilan taqdim etildi. Axborot xizmati akademik katibi operatori Yurdashev Rustam Asaboyevich. Tadbir davomida kombinat yoshlar ittifoqi tomonidan ham bo'linmalardagi mehnatkashlar bilan samarali faoliyat olib borib, ishlab chiqarish ko'rsatkichlariga o'z hissasini qo'shgan bir guruh faol ishchi xodimlarga esdalik sovg'alari topshirildi. Metallurg madaniyat markazi ijodiy jamoalarining bayramona tuhfasi esa tadbirni yanada mazmunli o'tishini ta'minladi.